O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga binoan o'zbekistonliklar Navro'z bayramida 5 kun mobaynida dam olishlari mumkinligi e'lon qilindi. Bugun 19 mart kuni Toshkentdan viloyatlarga qarab yo'l olgan yo'lovchilarning yo'lkira narxlarining balandligidan noroziligi aks etgan postlar ijtimoiy tarmoqlarni to'ldirdi. Haqiqiy vaziyat bilan tanishish maqsadida Toshkent avtovokzaliga yo'l oldik. Bu yerda Toshkent avtovokzaldan qariyb 300 metrgacha cho'zilgan yo'lovchilar oqimini ko'rish mumkin. Poytaxtimizdan Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Navoiy viloyatlariga yo'l olgan talabalar, shahrimiz mehmonlari va shu yerda istiqomat qiluvchi aholi vakillarining fikrlari bilan qiziqdik. Institut o'qiyman. Bayram munosabati bilan hozir uyga qaytyapmiz. Avtobuslarda umuman bilet yo'q. Nima uchun? Chunki 2 kun oldindan hamma avtobus biletlari zaynat, onlayn umuman bilet sotib olish iloji yo'q. Bu yerga kelsak, ichkaridan bilet yo'q. Avtobuslar tashqaridan 38 ming so'mlik avtobus 120 ming, 130 ming bilan o'kitishyapti. Taksilar ham kamida 150 ming so'm bilan hozirda o'kitishyapti. Albatta, menimcha hamma studentga bu og'irlik qilsa kerak. Toshkentda o'g'lim yashaydi. Mana bugun bayram uchun qaytmoqchi edik. Avtobuslar 32 ming, 33 ming dedi. Haydib chiqsak, mana 150 keta olmay turibmiz. Chunki mana men talabalarni juda ko'p ko'ryapman. Men ham mayli. Prosta rahmim kelyapti. Qani davlat misol qarashsa, shu imini shu bayram kunlari avtobuslar shunday ko'payib qo'ysa-da, hamma bemalol ketib olardi. Odam prosta ko'payganining hisobiga transport yetishmaydi. Yo'l kira bugun oldinga nisbatan ko'tarilgan sababi haydovchilar viloyatiga borgandan keyin u yoqdan bu yoqqa qarab odam yo'q hozir. Chunki ular 5 kunlik dam olishdan keyin qaytadi viloyatga. Yaniqa Toshkentga keyin qaytadi. O'shani hisobiga ular pusto qaytmaydi-ku hozir odam yo'qligi uchun. Ular pusto qaytib dvoyno yo'l kirani olishga majbur bo'ldi hozir. Sababni mohiyatini tushuntiraman. Bugun xalqimizni viloyat viloyatiga yetib borishi uchun transportlar, ya'ni davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar yetishmovchiligi bor. Agar poyezdni narxini kelishtirib, narxini chiroyli qilib, anta reyslarni ko'paytirib qo'ysa, oddiy xalqqa shunaqa qiyin bo'lmas edi. Mantiqda poyezd bo'lmagandan keyin, avtobus bo'lmagandan keyin nima qiladi? Taksista ham xohlagan narxini qo'yadi. Chunki birinchidan 10 kunlik yomg'irli ketidan yo'llar ilma teshik bo'lib ketgan. Bitta balon qayrilsa, yirtilib ketsa, yo'lovchilardan pul olmaydi u. Bechorani 2-3 reysini puliga bitta yangi balon qo'yadi haydovchi. Iloji avtobusni yo ko'paytirish kerak bayram oldi. Yo poyezdni ko'paytirish kerak. I narxini normal qilib qo'yish kerak. Poyezdga boringchi bir 3 kun oldin bayramdan qani bilet topasizmi? Yo'q bilet. Men yo'lovchi sifatida shu narsani aytaman. Bu yerda hozir haydovchida ham ayb yo'q, yo'lovchida ham ayb yo'q. Mana avtobus 50 minglik avtobus bor, narxini so'raysizlar 120 ming so'm deyapti. Qani yangi yilda ham shu ahvol bo'lar, yetta sayilda ham shu ahvol bo'lar. Qatnovda nimani transport sonini ko'paytirish iloji bor-ku? Hozir taksidan norozi bo'lyapti. Odamlar pusta kelgan. To'g'rimi? 360 km masalan 50 mingdan kelganlar ham. 50 ming so'mga kelgan. Endi ketish kerakmi? Bola chaqa boqish kerakmi? Yo'lovchilarning aksariyati aviareyslarga hamda temir yo'l reyslariga umuman chiptalar qolmaganligini aytib o'tishmoqda. Avtovokzaldagi avtobus reyslariga ham umuman biletlar qolmagan. Vaholanki avtovokzaldan jo'nab ketayotgan avtobusning kassadagi chipta narxidan bir necha barobar qimmatga yo'lovchi olayotganligining guvohi bo'ldik. Qanchadan yo'l kira qancha? 130 mingdan olyapman. 66 ming so'm. Yo'lovchilar sonining shu kunlarda keskin oshishi natijasida bunday ayanchli holatlarning yuzaga kelayotgani achinarli albatta. Avtovokzaldagi bu holat bizni ajablantirdi. Hozir mana har doim avtobuslarda 50-60 da ketadigan yo'limizga 2 barobar qimmatiga 130 ming so'mdan ketyapmiz. Yana qaytishimiz bor bizani ham. Bizaga ham bunday sharoitda bizaga ham qiyin misol. O'zimizni uyimiz yo'q, Toshkentda ishlagani kelganmiz, kvartirada turamiz. Oddiy xalqqa ham ozgina bir yordam sifatida mana avtobuslarni ko'paytirishlaringizni so'raymiz. Mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Shu kunga qadar tayyorgarlik ko'rilishi kerak bo'lgan vaziyatda kimga og'ir, kimga yengil va yana kimlardir bundan foydalanib qolmoqda. Bu holat yangilik emas aslida. Har doim ketma-ket berilayotgan dam olish kunlarida shunday vaziyatga guvoh bo'lyapmiz. Tegishli vazirlik va tashkilotlarning bu muammoga e'tibor qaratishlarini umid qilamiz.